mavzudan uzoqlashmaymiz. Shuningdek, O'zbekiston-Saudiya ishbilarmonlar kengashi yig'ilishi ham bo'lib o'tdi. Ta'kidlash joiz, ikki davlat o'rtasidagi o'zaro tovar ayirboshlash hajmi so'nggi 3 yilda 5 barobar oshdi. Yig'ilishda bu hamkorlikni yanada rivojlantirish uchun imkoniyatlar mavjudligi alohida ta'kidlandi. Ishbilarmon doiralar vakillari qo'shma korxonalar tashkil etish va o'zaro manfaatli shartnomalarni tuzish bo'yicha muhokamalar olib bordilar. Saudiya Arabistonining Aquapower kompaniyasi O'zbekistonda umumiy qiymati 17.7 milliard dollarlik loyihalarni amalga oshirdi. Birlashgan Arab Amirliklarining Masdar kompaniyasi esa 3 viloyatda yirik quyosh va shamol elektr stansiyalarini quryapti. Turkiyaning Jengiz Energy kompaniyasi mamlakatimizda 4 yirik issiqlik elektr stansiyasini barpo etmoqda. Bu mega loyihalarni O'zbekistonga kafolatlangan ochiq va qulay investitsion muhit yetaklab keldi aslida. O'zbekiston va Saudiya Arabistoni o'rtasidagi o'zaro tovar ayirboshlash hajmi so'nggi 3 yilda 5 barobarga ortdi. Bu hamkorlikni yanada rivojlantirish uchun salohiyat va imkoniyatlar katta. Shu maqsadda 3-chi Toshkent xalqaro investitsiya forumi arafasida katta voqelik O'zbekiston-Saudiya ishbilarmonlar kengashining yig'ilishi tashkil etildi. Investitsiyalar barcha tarmoqlarni birdek harakatga keltirgani rost. Saudiyalik sarmoyadorlar muqobil energiyadan tashqari qishloq xo'jaligi, to'qimachilik va farmatsevtika sanoatini rivojlantirish uchun O'zbekistonda katta imkoniyatlar borligini alohida e'tirof etdi. Va 40 dan ortiq ishbilarmon doira vakillari qatnashgan o'zaro uchrashuvda bu boradagi loyihalar muhokama qilindi. I'm very happy to be here in Uzbekistan. O'zbekistonda bo'lib turganimdan bag'oyat xursandman. Yurtingizda biz tadbirkorlar o'z biznesimizni tashkil qilish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Mamlakatingizdagi sog'liqni saqlash tizimiga sarmoya kiritish bo'yicha shartnoma tuzishga erishdik. Oldindagi xalqaro investitsiya forumi poytaxtingizda 3-chi bor tashkil etilmoqda. Unda ko'plab mamlakatlardan tadbirkorlar ishtirok etishadi. Hukumat va vazirliklar bizni qo'llab-quvvatlab kelishmoqda. 2024-2025 yillar O'zbekiston iqtisodiyoti uchun yangi bosqich bo'lishiga ishonchim komil. We as a Saudi Uzbek consul we've been here since 2020 since we established the consul. Biz yurtingiz bilan 2020 yildan buyon hamkorlikda faoliyat yuritib kelmoqdamiz. Davlatingizning barcha sarmoyadorlarining huquqlarini himoya qilgani uchun alohida o'z minnatdorchiligimni izhor qilmoqchiman. 40 kilometrli ikkita yo'l qurilish bo'yicha transport vazirligi bilan shartnoma imzoladik. Umuman O'zbekiston biz uchun samarali bozor hisoblanadi. Xorijiy investorlar uchun qulay muhit va barcha sharoitlar mujassam. O'zaro hamkorligimiz yanada kengayadi degan umiddaman. Yig'ilishda shuningdek, tarmoqlarda innovatsiyalarni joriy etish va aholi turmush darajasini oshirish bo'yicha ulkan dastur asosida O'zbekiston jadal rivojlanayotgani, buning natijasida sarmoya kiritish va biznes yuritish yanada qulaylashayotgani alohida ta'kidlandi. Yig'ilish doirasidagi G2B va B2B uchrashuvlarida ishtirokchilar qo'shma korxonalar tashkil etish va o'zaro manfaatli savdo shartnomalarini tuzish imkoniyatlarini muhokama qildilar. Kelishuvlarga erishish kutilyapti. Tadbirimizni hamrais bo'lmuş Abunayan tarafdan Saudiya Arabistonida 200 milliardlik qurilish bo'yicha loyihalarimiz mavjud. Shu yo'nalishdagi o'zbekistonlik quruvchi kompaniyalarimizni jalb qilishdan manfaatdormiz deb o'tdi. Shu yo'nalish bo'yicha ham hamkorliklar amalga oshiriladi. Madina shahrida tekstil bo'yicha savdo uyi ochilganligi, o'zbek tekstil mahsulotlarimizni Saudiya bozoriga eksport qilishga qulayliklar yaratilganligi to'g'risida aytib o'tildi. Ushbu uchrashuv ikki davlatning iqtisodiy aloqalarini mustahkamlash va iqtisodiyotning turli tarmoqlariga yangi sarmoyalarni jalb etish imkonini beruvchi uzoq muddatli o'zaro manfaatli sheriklikni rivojlantirishga yo'l ochdi.